Assalomu alaykum. Markaziy Osiyoda geosiyosiy jarayonlar faollashgan. Markaziy Osiyo liderlarining Tojikistondagi mintaqaviy sammitidan turtki olgan bu siljishlar Nyu-Yorkda AQSh Markaziy Osiyo sammitiga ulandi. 29 sentyabrda esa Markaziy Osiyo Germaniya sammiti bilan davom etadi. Markaziy Osiyo Germaniya formatidagi sammitning ilk bor o'tkazilayotgani ham mintaqada geosiyosiy siljishlar faollashganidan darak. Nyu-Yorkdagi uchrashuvlar nafaqat AQSh va mintaqa yetakchilarining ilk sammiti sifatida, balki O'zbekistondagi fuqarolik jamiyatiga doir vaziyat muhokamaga chiqarilgan norozilik aksiyalari bilan ham ko'zga tashlandi. Yevropadagi o'zbek faollari ma'lum qilishicha, Mirziyoyevning Germaniyaga tashrifi ham shunday norozilik aksiyalaridan xoli bo'lmaydi. Har holda, xorijdagi o'zbek faollardan biri Malohat Jonqulovaning Amerika ovoziga aytishicha, Mirziyoyevning Berlindagi uchrashuvlar barobarida 50 nafarga yaqin faollar ishtirokida norozilik aksiyalari o'tishi rejalangan. Asosiy talab O'zbekistondagi inson huquqlariga doir vaziyat, so'z erkinligini yaxshilash. Olg'a O'zbekiston guruhi a'zolari bilan tashkil qilyapmiz va to'g'ridan to'g'ri Mirziyoyev va uning amirligini hukumatini iste'fosini chiqish qisqa mazmuni mana shundan iborat. Inson huquqlari oyoq osti qilindi. So'z erkinligiga rahna solindi. Jurnalistlar qamoqqa tashlandi. Gaz, elektr, ishsizlik, xorijlardan qarzdorlik, katta-katta nima deydi, kreditlar. Umuman hamma tomon nima bo'ldi-ku? Jarayoqqa bo'ldi, jarayoqasida deya olmaymiz. Jarayoqasiga keldi O'zbekiston desak xato bo'ladi. Jarayoqqa bo'ldi. Xalqning ahvoli nihoyatda og'ir. Endi bu hukumat boshqa boshqara olmaydi. Bu amirlik boshqara olmaydi O'zbekistonni. Shuning uchun ham eng asosiy maqsad Mirziyoyevning iste'fosini talab qilish. Bir necha kun muqaddam Nyu-Yorkda Markaziy Osiyo AQSh sammiti bo'lib o'tgan edi. AQSh va mintaqa yetakchilarining dastlabki sammiti 1,5 yildan buyon davom etayotgan Ukraina urushi dunyodagi geosiyosiy vaziyatda o'zgarishlar qilayotgan bir manzarada kuzatildi. Sammitda Ukraina masalasi bevosita muhokama qilinmagan bo'lsa-da, Markaziy Osiyo davlatlari sanksiyalarni chetlashda Rossiyaga ko'mak berishi mumkinligi G'arbda xavotir bilan kutib olinadi, tashvish uyg'otadi. Germaniya va Markaziy Osiyo o'rtasidagi sammitda savdo-iqtisodiy aloqalar muhokama qilinishi ma'lum qilingan. Ukraina urushi bilan bog'liq vaziyat, sanksiyalar muhokama qilinadimi yo'qmi? Bu borada ma'lumotlar yo'q. Bu uchrashuvda Ukraina urushi masalasi muhokama qilinmayotgan bo'lsa-da, sharhlovchilar G'arb va Markaziy Osiyo munosabatlaridagi so'nggi faollikni bilvosita shu vaziyat bilan bog'lashadi. Amerika Qo'shma Shtatlarida ana o'sha O'rta Osiyoning 5 ta mamlakatini rahbarlari bilan bo'lgan alohida uchrashuv Alohida sammit mana hozir 28-sentyabrda xuddi shu formatda yana Germaniyada bo'layotgan uchrashuv. Bu tabiiy narsa, chunki bosh muammo hozirgi kunda dunyo miqyosida o'sha G'arb uchun eng muammoli bo'lib turgan narsa bu Rossiya-Ukraina urushi. Rossiyaning Ukrainaga bo'lgan tajovuzkor urushi va uni o'sha Ukraina foydasiga sezilarli o'zgartirish yasash uchun ko'rilayotgan tadbirlardan biri deb hisoblayman, chunki G'arbning tashvishlantiradigan nimasi tomoni shuki, bu urushda Rossiyaga qo'llanilayotgan sanksiya, mana 11-ta, 12-chi sanksiya ham tayyorlanyapti. Amalga kirgan sanksiyalar soni 11-taga yetdi. Shunday bo'lsa-da bu sanksiyalardan kutilgan samara olinmayapti. Ya'ni bu sanksiyalar kutilgan samarani bermayapti. Nega deganda, o'sha Rossiya sanksiyalarni aylanib o'tish yo'llarini qidiryapti va ma'lum ma'noda bunga erishyapti. Mana shunday aylanib o'tish obyektlaridan biri, jiddiy obyektlaridan biri bu Markaziy Osiyo davlatlari bo'lib qolyapti. Markaziy Osiyo liderlarining G'arbdagi uchrashuvlarini norozilik aksiyalari bilan kutib olayotgan faollarga ko'ra, AQSh Yevropa bilan hamkorlikning kuchayishi, mintaqadagi inson huquqlariga doir vaziyat yaxshilanishi bilan kuzatilishi lozim.